Assalamualaikum. O kurt oyunu kiyimden bizim taz günlerini çıkıp koygandık. İsmail Zayıf önce yaman kutlayalım. İşten kesin der ki o. Böyle pakızın. Assalamualaikum hürmetli aziz tomoshabinlar. Bizning buni Shafqat Show teatr studiyasi qurilganda beri bizga turaqliq yordam qilib turgan sponsorimiz oz emas. Biroq shularning ichida Abu Nasr ibn Sina Rasul Said Mahmudovli. Bugun biz mushu fursatdan foydalanib sizlarga Uyg'urlarning ichida emas, balki bizning Qozog'istondagi eng boy fermer, ismi chetlardan to'lgan Abu Nasr ibn Sina Rasul Said Mahmudovni ko'pchilik bilan tanishtirishni muvaffaq etdik. Kenamsa qattiq chalg'ida qarshilab Qozog'istondagi eng boy odam, marhamat. Assalamualaikum Abu Nasr ibn Sina Rasul Said Mahmudovli. Muamma? Ha sizga. Rahmat. Bir o'qib qolmaysan. Ya siz o'shanlarda bugun sizni mushu hurmatli Abu Nasr ibn Sina Rasul Said Mahmudovli bugungi konsertimizga xush kelibsiz. Buni ishda uylik mi tirikmi? O'chiq. Rasulga o'chiq. O'chmi? Hurmatli Abu Nasr ibn Sina Rasul Said Mahmudovli bugungi konsertimizga xush kelibsiz. Qisqacha Rasul degani? Rasulga bugungi konsertimizga xush kelibsiz. Men kelmedim o'zimga chaqirib oldilar. Durust Rasulga sizni chaqirdik. Biz sizni bugun o'sha ko'pchilik bilan tanishtiraylik degandik. Bak, bir konuşup çıkayım. Ha, Rasulga nima bo'lmas bu? Voy, Konuş çıkmayın mı? voy, ben 3 ming odam var, 3 ming odamga tanishib 3 kun ketadi. Ya biz sizlarga buni tijoratimiz bilan, buni qilgan ishlarimiz bilan tanishtiraylik degandik. İşlerimiz bilan. Mana bizim Qozog'istonda sizning oldingizda turgan boy odam yo'q. Öt baksın kene. Endi bizning teatrimizga har doim yordam qilib tursiz, tijoratingizga chiqib tursiz. Ya aytma var, bu Şevket Pastay'ın menden kredi tutun aldı. Prosentka. Umum bir ticaret, umum bir biznes. Rahmat. Endi ishimizga tanishsak mayli ba'zi bir yoshlarimiz sizning ishning yo'lini o'rganib, cho'ng bir tijorat chiqqanda desa, cho'ng bir biznesga chiqqanda Kapıma tutan kapıma, bana konkurent gerek emas. Endi shuni Rasulga sizniki o'sak tavasi degan o'zingizning firmangiz bor. Mal gazalimat qilsiz shu vaqtda endi ash firmangizda qancha qo'y bor shunda bilan. Erman'da koyu var mı ketdi? Arız. Ekkim bu karısın. Eti. Ekkiden 20 bin var. Qancha? 20 bin 300. Ha? 20 bin 200. Bir erkek to'xtami? 20 bin 248 koyun var. Ekchi. Ekkini 20 bin 248 ta. Oy, qo'shqanda 40 ming. Oy. Endi Rasulga har bir biznesniki, har bir tijoratning o'zi shu tijorati bor degandek, o'sha o'ziniki har bir qo'yingiz kuniga qancha keldi, yemaydi, qancha cho'p yeydi. Yem ketdi. Yeydi, qo'y bilan. Yeydi orası. Ekkim bu karısın. Qarisi. Karısı darak çöp yeydi. Bir kere yem yeydi. Ekchi. Ekkim başta darak çöp yeydi, bir kere yem yeydi. Endi buni qo'ylaringizning ko'payishiga kelsak, har bir qo'yingiz yiliga qancha qo'z berdi? Qo'za. Koylar kozu vermeydi, kozu tuğudur. Shu qo'zi tug'di ko'rsatmayman. Har bir qo'yingiz yiliga qanchadan qo'z tug'di? Ekkim bu karısın. Eti. Eki çık kozdun verdi. Qarisi. Karısı mı çık kozdun verdi? Endi Rasulga buni endi har shunda ehtiyojlar kuzda qo'ylarni qirib bergan ish bor. Shu har bir qo'yingiz qirib qilganda qancha keldi shuni berdi? Ne verdi? Shuni berdi. Qirib berdi. Qirib berdi qo'ylarni-chi. Shunda qirib berdi. Hazır o koyulanı kırkımaydı çıkan. Hış kırkımaydı. Shu qirib qilganda har bir qo'yingiz yiliga qancha keladi shuni berdi? Ekkim bu karısın.
Karısı. Harsi 7 kilogram beradi. Ekçi. Kilogram beradi. Rasul aka bu keçirken qo'ylarimiz o'xshashib to'zdiqga, o'xshash yeydiga, o'xshash jum bergan hech qarisimi, eqimi bilamadimiz. Ey ahmakka! Açlık bunu kallan yetmedi mi? Avu ahları digen yüzenlim de, yüzenle! Qarıçı. Karnlarım yüzenlim. Rasul aka bu şekilde biz ben gezdi o'qidim sizniki buni fermangizni buni marojin chiqaradigan Foodmaster firmasiga birlashib shu fermaga sut o'tkazdi deb shu yerda hamma to'g'ri yozibdi hamma dafatsiz shu fermaga kuniga qancha litr sut o'tkazsiz? Ben Ya siz emas sizning fermangiz qanday qoldiringiz shu Foodmaster firmasiga kuniga qancha litr sut berasiz marojinlarga o'tkazyapsiz? hem de aşı meşet interesi olan adam. Hem de bu konsertte aşı meni sütürüm interesi olan adam. Yani Tomashbola hemen o çıkanız demede gazeteden yazmakta. Kolumda 12 dayark işleydi. Her bir dayarkam künüge 150 litre süt verirdi. Ha, sizin etmoqchi bo'lganingiz her bir dayarkimiz 5-6 kalbini sanat ekanda. 10 kalıdan sağlıktan, 10 kalıdan. Buni yozning issiq kunlari, cho'kma yaxshi vaqtida shu 150 litr sutni 160 qilish bo'lamdi. Bo'ladi. 170, 180 kuruş bo'ladi. 200 litr. Bo'lmaydi. Nimishga? U vaqtida o chisti suv qoladi. Rasul aka, buni yaqinda televizordan berilishi vaqtida sizni ko'rsatdik. Şu vaqtida shu ko'rsatganda sizning fermangizda Kayıp güzeltme. berilishi o'tmoqda. Meni güzeltme. Ya sizni ko'rsatmadi, sizning mollaringizni ko'rsatdi. Aşı tükür hayvan kaçını meni yok adamı. Ya Rasul aka, men ko'rsatmayapman. Sizning fermangizni ko'rsatdi, mollaringizni ko'rsatdi, kollaringizni ko'rsatdi. Sizni ko'rsatmadik вообще. Dedi. Abu Nasr Rasul Said Mahmudoğlu'nun firmasında bir yenilik bo'ldi deb shu yenilikni deb bergansiz. Ham qiziq ashula. Yenilik. Yeni? Yenilik qildi. Kıldım da oldu. Hadi ashuni depasiniz tamash qilishni do'stlar. Yenilik qildi. Ben de aş yığılıp muşu konsertte iyi benim ağzım meşete interesli olan benden. Tamash bilan ashu qiziq bo'ldi. Rasul. Değil mi ya? Shu. Biz yığılıp kıldık. Biz bundan bir her bile bağlar üstünde çekildirip tak başlarla. Uygur her çıkadı. Yeğenler Uygur herisi. Bana tüylerle çavakçı var. Uygur herisi. Rasul aka kechirib bu oddiy hali bilan bu sizning Uyg'ur haringizning nima farqi bor? Onu Uygur herimizde balız işleriz. Bu Uygur heri avu adli balarları boğuşar, tak, bak, güntüler, üyedikler de hasenliler jümeydi. Bu bizden acayip bir işleydiğen Uygur herisi, periyon neyse kadar, açı mutlu, zülün bazak bardı tarafta, Hasan Sedat Kala yenik deyip de yan çıka Hasan'ı koşturduğu kadar. Anında ekip bana verdi, ben bunu ticaretle ütküzme, bana verdi ütküzme, verdi ütküzme. Business. Yaxshi. Bu böyle. Yaxshi. Allah'ım ya. Endi Rasul aka buni bayada katta o'tkazgan mollaringizni to'g'rilab, shu mollaringizni to'g'rilab deb bergansiz. Kim? Siz. Mol. Meni maldamadın sen. Nasıl mal demedin? Ben al. Mallarınız doğru, sizler bir kallarınız doğru. Ben hazır meşekte mal olsak da. Ya ben sizin mal demedim. Ben mallarınız doğru da kallarınız doğru depresiniz oldu. Ha kötü ya.
Mallarınızın köpeyişi, topak, kala, mozaik. Endi uka, mening boshqa qilgan o'qitim yo'q deydi, endi men bir qo'limni svech tutib, bir qo'limni svech tutib, qo'raqib o'tiray, bular qanchalik to'g'ri ketadi. Mening boshqa o'qitim yo'q. Ya buldu aslında keşke bu cevap vermeyi cevap vermeyi buldu. Abdullah Kava, ben bunun mallarına muhabbetine cevap vermedim. Buldu. Vaktimiz uzanıp tekrar. Rahmat aslında rahmat endi shunday rahmat. Endi meni bu qo'ydigan savolim tugadi, endi mayda tomoshabinlarni siz qo'ygan savollar bo'z so'rasi bo'lamdi. Neyim sorusu da pul sorusu. Hazır pul sorusu da. Tazg'ir pul so'ramaydi endi. Nima tomoshabinlar endi rasm qilib qo'ygan savollarim bormi o'zinglarniki? Qaysilar? Qaysilar bormi? Rasm qo'ygan savollar bormi? Mana men bir qolib ketdim. Qani o'zinglarniki yeshamay yurgan maktablarda yeshamay yurgan nimalar bo'lsa o'sha kulturada bilaman. Assalomu Assalomu alaykum. Ma'alaykum. O'sha kurtalarning anisining 4-5 ming xotini bor, sizning qancha xotiningiz bor? Nima bo'ldi ko'rmayapman seni? Tamam. Kim bu karısı mı? Yo'q. Kadın 8'i var ya. Qarshi diyeceğim. Karısının da 8'i var. Aqda qarmoq qanaq farqi bor? Kim gör bak. Akların beni olsa çırayla beni çıkartmışlar. Akları elde normal. Parla seni olsa sen. Neyse. Yolunu basıyoruz mı? Var mı yan sorularım var? Kanas, ha bana birinci yapalım. Assalamualaikum Mas Ege. Ma'alaykum. Sizin kaç maşınız var? Kim bu karısı? Ekli. Kadın cidden 6'sı var. Karısı bunca. Har cidden mi 6'sı var? Bana bakın bezir. Tekisi be. Nimaga? Turmuş çıkmagan adamga. Turmush chiqishlar adamda yo'q, o'ladigan akam bor. Hepsini hemen kaçış tekten inanam var. Güzel ko'ngil o'qimayapman. Ha? Ko'ngil o'qiyapman men. Yo'g'ildaydi. Bundak qilib. Buni denichi. Nima qilib qilsa o'zi? Hech ovqat qilmayman. Hamiz kelib qolmasin. Bu basılanlar yok mu? Hani ben mektepte değişemekten, melelerde koçan asan kılatsanlar, bana müşkurda kılatsanlar. Sonra mı başka yok mu? Bak. Alo. Alo, Ha? alo, Hey sözde. men ayolunuz Raziyem. Kim bu karısı mı? Ay, Parisi. Ne buldun parayı? Sen parmaksın. Ah, oturduğunuzun ballarına, parfotolarınızın balları birbirine sokuşup, fotolar birbirine cengi düşüp gitti. Kim yani? Ay, nimdeydiğen dokuna da çapsak bunu ne? Makul. Fıkan ben bamayım. Bak bizning uyda oqdan dinlaylar, qordan dinlaylar, rivolat qilish ketdi. Meni ajab bilan bo'lmaydi. Rahmat, chin masla bir qo'yib o'sib qo'yay. Rahmat, yaxshi gapni chiqarib olsin.